Hürrem Sultan, Sultan Sulaymon uchun surgan atiri, esladinglarmi? Bu badan uchun body sifatida ham va atir sifatida ham feromon hisoblanadi. Qaranglar, ko'rinishi o'zi шикарный, originali, подделка si emas. Nimaga endi umuman xotin bo'lmaganlar reklama qilsa uyatmasu? Ham ZAGSi bor, ham shar'iy nikohi bor, yagona xotin bo'lgan ayollarimiz bunaqa narsalarni, bunaqa magazinni reklama qilsa uyat. Bu narsalar именно oilani mustahkamlaydigan, har bir ayol uchun turmush o'rtog'i o'zini Sulton Sulaymoni uchun judayam sevimli bo'lishiga yordam beradigan do'kon. Bilsin, hamma ayollar bilsin, yanada sevilsin, tez kelib mana shu do'konga kelsin, zo'r narsalar olib ketsin. U yog'ini o'zinglar profilga kirib ko'rib olasizlar.